مدينة؟ مدينة؟ تر قزم مکتب که کیچ قلسان خواب داده تر قل قزم آیین اکه اینا تش دکتر گاب گیت گم خواب بگم مینو باره من زینا تر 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 مدینه بلا قسین چی قزم داده گیتیک Мен сенге нече марта айттым ертерақ тұр деп. Кешке қаласан дедім. Ана балаларының хаммасы келіп дәріске кіріп оген. Кейін кім айыпдар? Мен айыпдар. Ұйғатмадың, абармадың. Ана, көрдің ма? Хамма дәрісті отырыпты. Сен яна кешке қалдың. Бар, кер. Оқытушың нәзір сөре. Хоп, деді. Бар. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Kelaqo choy ichib ol. Rahmat oyijon. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshi dam olding? E'tibor bergan bo'lsangiz azizlar. Rahmat. Yo. Juda ham a'lo darajada vaqt kerak. Yo Alloh. Men qara. Bugun nima ishlaring bor? Ha, bor. Bir ikkita qiladigan ishlarim bor. Nima edi? Sora xolaningda gap bor edi. Ushanga olib borib, olib kelsang bo'lardi. Xo'p. Albatta olib boraman. Albatta olib borib olib kelaman, oyijon. Baraka top. Nechida ekan gapingiz o'zi? Peshina kiyindi. Bo'ldi. Mana Gulnoz, siz so'ragan kitob. Ha, olib keldim. Yaxshilab o'qib chiqing, xo'p? Xo'p. Keyin menga hammasini. Xo'p, bola. Dada? Nima qilyapsan bu yerda? Ha? Birovning xonadoniga beruxsat kirishga nima haqing? Nima haqing bor seni? Yaramas bola ekansan, erkakning xonadoniga nima qilib kirib yuribsan? Nimaga? Ha? Sen nima? Meni xonadonimni istobatxonaga aylantirmoqchimisan? Qancha? Xo'p, bor dedim. Abla, yaramas! Avake, shoshmang. Gulnoz. Gulnoz. Gulnoz, o'zingga kel. O'zingni qo'lga ol. O'zingga kel, Gulnoz, menga ber pichoqni. Mana, meni qo'limda pichoq. Men qildim hammasini. Gulnoz, o'zingga kel, bo'ldi. Gulnoz, Gulnoz, o'zingga kel. O'zingga kel, bo'ldi. O'zingni bos, Gulnoz. Kuniga ikki mahal ovqatdan keyin tishini chayib turasiz. Bo'ldi. Rahmat. Alo. Kim bu? Hop.
Nimalar deyapsan? Jinnimisan? Qanaqa shifoxona? Kimsan? A? Voy, qayerda? Bo'pti. Oyi, tinchlik bo'ldi. Yur bolam. Oyi. Bo'la qol dadang. Nima bo'ldi o'zi? Etsizchi? Dadang. Nima dadang? Voy, dadang. Xo'sh. Kimdan birinchi bo'lib boshlaymiz? Mumkin bo'lsa mendan boshlaymiz. Marhamat. Bu ishni men qildim. Umuman Gulnozaning aybi yo'q. Shu Gulnozani uylariga borgandim. Kitob berish maqsadida. Xo'p. Keyin Gulnoza bilan gaplashtirganimizda Gulnozani dadalar kelib qoldilar. Keyinchi? Keyin to'satdan shu Gulnozani do'poslab ketdilar. Keyin shu payt siz ajratdingiz. Ha, ha. Ajratdim. Men ajratmoqchi edim, kuchim yetmadi. Keyin xo'sh, keyin qo'llardagi pichoq, qo'lidagi pichoq bilan shu Gulnozani dadasiga bexosdan kirib ketdi. Pichoq o'zi kimning qo'lida edi? Sizning qo'lingizdamidi? Pichoq Gulnozani qo'lida edi. Ha, Gulnozani qo'lida edi. Balki Gulnozani o'zi tiqib olgandir pichoqni. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu ishni men qildim. Gulnozani qo'ldan men oldim. Ha, siz olib keyin tiqdingiz. Ha, shunaqa. Kuchim yetmaganligi uchun bilmagan holatda bexosdan urib oldim. Ha, tasodifan kirib ketdi demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Yaxshi. Yaxshi. Sizlar hozir kelavinglar, men bilan idoraga borasizlar. Tushunarlimi? Qolgan gaplarni o'sha yerda gaplashamiz. Olishib o'tiringlar. Olinglar, olishib o'tiringlar. Qani, olinglar. Shu gapni bo'lgani ham yaxshida. Mazza qilib, yoyilib o'tiramiz-da. Voy, sizlarni kelinglar haqida dostoninglarni eshitib, a? Voy, hali ko'ramiz, Oydinoy. O'zingiz kelin qiling, kim tomoshangizni ko'ramiz. O'rgiling. Voy, aylaney, ularni qo'rqitmang. O'zi endi kelin qiling, yaxshi. Qo'rqitmasin. Tavba. Tavba qildim. Hamma narsaga tayyor turing, hatto o'g'il yo'qotishga ham. Voy, astag'firloding, ha? Voy, sizdan shamoz yursa buning gaplaringa. Voy, odam yuragini yordingiz. Voy, vaqmeli qizlar, men bor joyda muammo bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Menga ishonsanglar bo'ldi. Nima demoqchisan? Ochiqroq gapir. Qizlar, agar gap shu yerda qoladi, desanglar, gapiraman. Oraga tushib qoladi. Bo'ldi. Ishonavering, qoladi. Xo'p. Nimalarni boshlab yuribsan? Tag'in bularni baloga giriftor qilib qo'ymagin. Tavba qildim. Men hech kimni majburlayotganim yo'q. O'zingizlar ko'rasizlar, ishonch hosil qilasizlar. Nima deb ko'rar ekan? Pichoq bilan. Voy, tavba tavba. Tavba. Pichoq bilan ochadigan odami rostdan ham kuchli bo'lar ekan-da. To'g'ri, to'g'ri. Menga qaranglar. Shu bo'lajak kelinim bilan o'g'limni chizg'imdan chiqmaydigan qilib bersin. Institutda o'qiydigan bitta qiz bilan aylanishib qolgan. O'sha bilan uchrashgan. Kechasi eshigini yopib, SMS yozadi. Qidining-tining SMS keladi, tining-tining SMS keladi. Hech jonga tegdi. O'shanga o'shandan sal nari beri qilib bersa, o'zim ko'nglimdek kelin olmoqchi edim-da, o'rta. Voy, aytganingiz bo'ladi, opa. Faqat oldiga kirib olsak bo'lgani. Voy, oldiga kirish juda ham qiyinmi? Odam ko'pmi? Voy, darvozasini oldida tirband odam. To'rda turib navbatga turamiz. Baraka top. Sizlar dadilaydi, yuragim chiqib ketdi-ya. Voy, menga qarang, o'rtoq.
aqlingizni yig'ishtiring. Ha, universitetda o'qigan kelinni nima qilasiz? Voqli ishdan kelib, osh-ovqatini qilib, kirchirini yuvib, supursidrini qilib o'tirar ekansiz-da. Ha, shuni aytaman dedi Gonajon. Maslahatim sizga oydinoy. To'ng'ichidan kelin qiling. Ha, yoshidan oling. Ha, jilovini to'g'irlab olasiz. To'g'ri. Har holda o'rgatadigani bo'lmaydi. Voy, to'ng'ichini olsam ketma-ket bolasiga to'yana beramanmi? Ha, kenjasini olsangiz, anchagina tajribasi ko'payib qolgan bo'ladi-da, o'rgiling. Bu yog'ini o'ylamanman. Balosiz, balo. O'g'lim, sen seningni olib uyga bor. Sen borginda seninga qaragin o'g'lim, xo'pmi? Uyda o'tirib turinglar. Bir o'zi o'tirmasin. Xo'p. Voy toba, anu deputat. Tajribasi bor deb buni. Ha. Anu, 5 kishiga 2,5 million yetadi deydi. Yetadimi? Yetmaydi. 5 ta odamga yetadi deydimi? Ha, bo'lmaganga. Voy, odamning hayotda yetmaydi 5 ta kishiga 2,5 million. Ha. Umuman yetmaydi. Bir kishiga 500 ming yetadi deb o'ylaydimi? Ha, o'ylab ko'ringlar bunda. To'g'ri aytasiz. Hay, yashang. Ha, bor gapni gapirdingiz. Ha, gapingiz to'g'ri. O'zingiz o'yling. Gazga to'lasak, issiq suvga to'lasak, sovuq suvga to'lasak, axlatga to'lasak, svetga to'lasak, telefonga, keyin haligi yer solig'i ham bor. Buni ham to'lash kerak. Qarang, uy solig'i, yer solig'i ikkita bor. Mulk solig'i, ha, yer solig'i ham bor. Ulardan ortib yish bor, ichish bor, ishga borish bor, kelish bor. Gap bor. Tavba qildim. 2,5 million bitta o'zimga yetmaydi opajonisi. Voy tavba astag'fir. Shuni qaygan endi. Ha, uni ham buni ham qo'yinglar. Ha, bitta deputat nima deganini eshitdinglarmi? Nima qildi? Ha, go'shtni ko'p yeyotgan ekan. Ha, shuni ayting. Ha, ko'p yeymizdi go'shtni. Men ko'p yeyman, men. To'g'ri. Biz ko'p, mayli. Umrida go'sht yemaganlar bor. Ha, uyda unda. Go'sht ovqat yerkanmizdi, a? Mayli qaranglar, nima bo'lganda ham yurtimiz tinch bo'lsin. Hamisha tinch bo'lsin. Shukronamiz bo'lsin. Arzonchilik bo'lsin. Ha, niyat qilaylik. Ha, o'shanchidan. Ana o'shanchidan 200 kishilik qilib qo'ydi. Agar 200 kishidan bittikda oshib ketsa, ha, jarima to'lanar ekan. To'g'ri. Nimasi yaxshi? Masalan, men 500 ta odamga to'yini berib qo'yganman. Xo'sh, agar to'y qiladigan bo'lsam, a, 200 tasini chaqirsam, a, 300 tasidan qanday qilib to'yanamni qaytarib olaman? Emay, qarang. To'yanani qaytarsin deb qilmaydi. Pensabilloga qiladi. Bildingizmi? To'yanaga qarab to'y qilmaydi odam degan. 300 ta odam chaqirib qo'ygan bo'lsa, ular ham kutib o'tirishadi-yu. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Xo'p, 500 tasiga borgan bo'lsam, 200 tasini chaqiradigan bo'lsam, ha, 300 tasi meni xafa bo'lib qolmaydimi? To'yga chaqirmadi deb. Shuda. Ha, topdim. 200 ta bir kuni, 200 ta bir kuni. 100 tasini uyingizga chaqirib olasiz. Boqlaringiz o'rgiling. Ha, endi to'yni ham to'q qilar ekan. Buni ham iloji bor ekan. Bir hafta to'y qilamiz. Voy, o'zbegimchi hammasini ilojini topadi. Faqat sabr bilan shukronasi bo'lsa bo'ldi. Yaxshi. Mayli. Gaplashdingizmi singlim? Gaplashdim. Ahvollari yaxshi. 2 soatdan keyin palataga yorishadi. Narkoz tarqagandan keyin ko'rsangiz bo'ladi. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Sevara? Ha. Bilasan-ku? Nimani? Seni juda ham yaxshi ko'rishimni bilasan. Bilaman. Senga o'qishimchi. O'qishingni tugatguningcha men kutib turaman, deyapman. Bilaman, yaxshilik sizga ishonaman. Yig'layapsanmi? Xursandligimda. Yig'lama, hammasi yaxshi. Assalomu alaykum. Shu uyga kelganingdan keyin kelin kutib olsa. Ovqatlar qilingan bo'lsa,
to'xoshi yuvilgan bo'lsa. Hey, qachon uylanasan? Yana boshladingizmi, ona? Ayting, nima ish qilish kerak? Menga ayting, o'zim to'g'rilayman. Qachongacha ayollanishni qilmoqchisan? Ha? Ha, undan ko'ra uylansang bo'lmaydimi, ha? Ey, shu shoshib nima qilaman, onam? Uylanarman. Voy! Voy, juda ham shoshilmang. Ha? Siz tengilachi qiz uzatdi deyapti. Bildingizmi? Toba. Uylanasam tamom va salom. Jonga tegdi. Uylanasanmi yo'qmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Uylanaman. Faqat iltimos, yana davlingiz oshib, ko'p dorilar ichib yurmang. Bo'ldi, uylanaman. Bo'ldi, ona. Menga rahim qilma. Gapingiz yaxshi bo'ldimi? Voy, rosa ovqat yemiz, bo'kib qolma. Menga qara. Bitta choy qo'y. Xo'p. Ey, yig'sa telefoningni. Xo'p. Ha, bo'pti. Damlama ichmayman. Kiyimlarni almashtirib chiqay. Xolajonlar zeriktirib qo'ymadimmi? Hozir Tarix xola aytdilar. Pastdagilarga ayt, ayollarga ayt. Xavotir olmasin. Kimidir oyog'i, beli, qo'li og'riyotgan bo'lsa, mashq qildir, menga tushuntirdi. Hozir atayin Tarix xola sizlar uchun farishtalar yuboryaptilar. Farishtalar yubordilar, hozir davolaydilar shu yerda. Hozir o'qiyaptilar. Shu yerda hamma qilgan harakatlarimizni birga bajaramiz-a. Keyin tepaga chiqasizlar, bitta-bitta o'qiydilar, keyin narmani bo'lib ketasizlar. Soppa-soq bo'lasizlar. Odamlarim, odamlar, menga darak beringlar. Kelinglar, kelinglar. Dardlarimni olinglar. Menga qarang. Bay, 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 bay. Siz eringiz to'g'risida keldingizmi? Ha? Hozir. Odamlarim, odamlar, aytinglar, aytinglar. Dardlarimni tezroq sochinglar, sochinglar. Eringizni boshqa o'ynashi bor. Voy, to'g'ri xola, to'g'ri. Shoshmang, shoshmang, ko'ryapman, ko'ryapman. Ha. O'yingizgacha olib kelgan. Voy, siz qayerdan bilyapsiz? Odamlarim aytdi. To'pi to'g'ri xolajon, uyimgacha ham olib keldi. Shunga chida olmayapman-da. Ha, tushunaman. Yer bermoq, jon bermoq. Menga qarang. Siz agar buni chorasini ko'rmasangiz, yeringizdan ayrilib qolasiz. Yeringizni ikki qo'lidan tutib, uyingizga kirib olmoqchi. O'shaning uchun keldim-da, xola. Yordam bering. Agar o'ldirib berishimni xohlasangiz, o'limga ham duoibad qilib beraman. Bu men uchun juda ham oson ish. Endi faqat bu yoqiga turib berasiz. Xo'p, rozi qilaman. Rozi qilaman, xola. Eringizda puli ko'p. Shuning uchun ham qadamida o'ynashlari ko'p. Sizga shunday qilib berayki, bironta ayol eringizga ilaksha olmasin. Siz oldingizdan keta olmaydigan bo'lib qolsin. Men sizga shuni qilib beraman. Lekin men aytgan narxni olib berasiz. 10 ta ko'kidan. Atiga 1000 kelishdingmi? Xo'p. Rozimisiz? Xo'p, kelishdik. Men hozir uyingizga farishtalarimni jo'nataman. Farishtalarim uyingizni shundoq tozalaydi. Siz ertaga qo'g'irchoq olib kelib bersangiz, men uni o'limga o'qib beraman. Bir oq surpi ham bo'lsin. Surp yonida neynalar bo'lsin, tushundingizmi? Bir pachka neyna va surp. U surpni o'sha qo'g'irchoqqa kafallik qilib o'raymiz. Yaxshilab duoni o'qib, neynani sanchib, men sizga o'ltirib beraman. O'sha manjalaqini. Ana undan keyin davomini men sizga tushuntiraman. Tushundingizmi? Ertaga olib keberaman. Bo'ldi, bo'ldi. Aytganlarim esingizdan chiqmasin-a? Xo'pmi? Mhm. Bo'lmasa eringizdan ayrilib qolasiz.
ایرستان کرک کلست او آب کت کلش ممکن خدا حسرست کنه ایلاخ آمین ایشمز براردن کسی آمین الله اکبر برا کنه کورشاق البته آب کلی خواب خواب خاله جان ای بیچار آدم لی بولده آیاقلان چورمز قولان چورمز کوزمز آچمز از گینه ینگل بولده لرنگ من از گینه پرشتلان یو بردلا همه سیخش بول فیتا بله دوشی او آن سارو خاله حاضر یعنی بر دقیقه یعنی بر چقیده حاضر وای بولم شنا قیم بولدم ها حاضر گلده شاشلمی وای بیلم آغرو می قالده آیاقلارم قد چی؟ موجزه قره نیو باید وای تو ها سیزده قنقه بولده سیزده یخشمه؟ ها زور قزم میم من خواهی گلدی ایمه؟ ها گلدم او کلرین یارین ده من؟ ها اوله یانم ده ها میرم کلی اپم بانم داده این اخبالی یخشه یخشه من ایش قلب ارتگی ارتلب سوی قوقت قلب گرگنی کلیم از بولم خواب آی جان باری اپم بانم آها باری اپمن خواب ای گیچه اکی برنو نیکی مگنم بلدیدم یا یا بلمدی نیکی مبدیگن خلاص گپ شو یرده قالسن بولدی تنشلیما نما بوپتی اوزی گپر انا بو اوگای اوپاس بار ایدی‌کو ها انو اوپاسمی اوگای مید اون اوپاسی اوگای یوق ای تیزراق ایت آقا نما بوپتی اوزی چوزماسدن تیز گپرسینچی تنشلیمیکن نما بوپتی خلاص یکیت دلشت که میوه بار گمش. خب نمگه باره دیوگه. کتاب بخانه که بار گنه که. کتاب بخانه. خب. کینچه نمه بابده؟ اوشه باید دلشت که اولانی کلونی اویده تو آگه که اولا راسته اولشبده. جنجلشم قالب آخره ده دلشت که هم بچه آلم قویبده. Ana, Akbar Rozi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu to'g'risida gaplashmaylik, hozir ishda janjal chiqdi. Ishda eshitursin. Jahli tez. Hamma shuni gapiryapti. Yo'g'i, rostdan? Bo'lmay yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Bo'ladi. Eshitishimcha, dadini so'yib ketish. Bu nima deyapsan? Ketdi. Ehtiyot bo'lgin. Singlingni o'ynashi, seni ham so'yib ketmasin. Bo'ldi. Yeter, bol sokta! Aki, buldu kılayım, buldu iltimos. Oy, muyla sikki. Başka bu sakkımızı, yapırma. Menge kara, yana şu balanın konuşmasın. Bildirmezsem yaka kırgızdır var. Buldu. Var. Hamasını mey kıldım. Hamas gemi ayıp durmandı bir yola yatkendiler. Ha, o'g'lingiz masalasida kelgansiz, to'g'rimi? Tushunmadim, sizni qo'limni qo'yib yuboring. Sharmanda bo'lishni xohlayapsanmi? Qo'yingiz, xotirjam bo'lsin. Hay, menga qarang. Asosiysi, ma'lumotlarni to'liq qilib yozib ber. Men qarab turibman. O'ylagin, telefonni bosib qo'yib, bolalar bilan hingillashib turibsan. Besh oy. Voy toba. kechirasanmi ustingdan turfa xil fitnalar qildik yoxida nafs uchun yox boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik ona yer sen bizni kechirasanmi ustingdan turfa xil fitnalar qildik yoxida nafs uchun yox boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik to'xtamay yugurdik nafsimiz uchun baxtsizlar yaraldi baxtimiz uchun ustimizga ilib kibr libosin ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik ustimizga ilib kibr libosin ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik fol bilarni yolg'on foliga uchib
tat tortmay harom yeb va harom ichib vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik Nima qilyapsan bu yerda? A? Birovning xonadoniga beruxsat kirishga nima haqing? Nima haqing bor sana? Odam bo'lib odam sotganlarni ko'r, yolg'on botqog'iga botganlarni ko'r. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalar qildik. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalar qildik. Bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Yig'laylik yolvorib tavbalar qilib, tavbasi yo'qlarni holini ko'rdik. Har bo'lib yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib yig'laylik yolvorib tavbalar qilib tavbasi yo'qlarni holini ko'rdik Folbilarni yolg'on foliga uchib tat tortmay harom yeb va harom ichib vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik